Hoji bobojon, tayyor. Barakallo, barakallo. Qani, tatib ko'rsinlar. O, brasserinikidan ham zo'r chiqdi. Hoji bobo, kim bu bolakay? Somsaxonadan tovuq oldim. Ko'chada burgut burgut o'ynab yurgan ekan. Og'izdan chiqdimi u yo? Jichcha biyatasini kam qilib qo'yibsan. Bora qol qoravoy. Hop bo'ladi, hoji bobo. San'atkorlarga soliq solinarmish. Vay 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 vay. Yulduz Usmonova norozi bo'libdi. Nima debdi? Kimchi deydi, kim ishlaydi, kim qo'shiq qiladi? O'ldiringlar san'atni. Litsenziyani ham 10 barobar qilib qo'yinglar. O'zinglar chiqib qo'shiq aytinglar. Debdi. Indirjit, nimani ko'ryapsiz? Nomerlarni narxi tushib ketganiga tanlayapti. 3 ta 6 bo'qta oling, o'sha trendda. Masala hali ko'rsatib qo'yma, kashandalar. Hamma narsa karta bo'lib ketdi. Aytdim, senlarga siyosatga aralashma deb qo'yyog'lar.